Assalomu alaykum hammaga. Bugun Shahboz akam vaucherli kurslarni tugatdilar. 12 kunlik muolaja qildik. Полный bo'yin, bel, полный full komplektatsiyada ishladik. Bo'yinni, belni грыжа bilan kelgan edilar. Shikoyatlaringiz to'g'risida qisqacha aytib berasiz. И hozirgi holatingiz to'g'risida muolajalarimiz sizga qanaqa yoqdi, yoqmadi, shularni aytib bersangiz bo'ladi, aka. Kelganimda bo'yim tolardi и oyoqqa berardi. Грыжа oyoqqa bergan. Грыжа oyoqqa bergan. Hozir yaxshi, bo'yin tolish yo'q. Oyoq ham yaxshi, muolajalar zo'r. Alhamdulillah. Alloh rozi bo'lsin. Joningiz sog' bo'lsin. Bizda ikkita, uchta joyda лечение olganmisiz? Ancha joyda olganman. Ancha muncha joyda лечение olgansiz. Lekin bizlarniki bitta kurs ichida, xudo xohlasa, ancha effekt bo'ldi. Effekt. 80-90%mi, 100%mi? Почти 90%. 90% yaxshi bo'ldilar, xudo xohlasa. Tabriklaymiz. Qolgani Sizga chiqqanidan tabriklaymiz, yutug'imizni deydi. Joninglar sog' bo'lsin, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Tavsiya qilaman, kelaverasizlar. Heh.